Davlat soliq qo'mitasi yutuqli chek o'yinlari endi yurtimiz miqyosida o'tkaziladi. 5-tirajda Toshkent viloyati iste'molchilari ham. Yutuqli chek o'yinlari butun respublika bo'yicha joriy etilganidan xabaringiz bormi? Yo'q, xabarim yo'q. Davlat soliq qo'mitasi tomonidan yutuqli chek o'yinlari maksimal darajada ochirildi. O'yinda mamlakatimizning barcha iste'molchilari ishtirok etib, Chevrolet Nexia 3 avtomobili va boshqa qimmatbaho sovg'alar sohibi bo'lishi mumkin. Nahotki mashina qo'yilganmi? Men bu chekka nima qilishim kerak? Hurmatli xaridor, o'zingizning telefoningiz orqali Soliq o'z mobil ilovasini yuklab olasiz. Soliq o'z saytiga kirasiz, jismoniy shaxslar uchun degan kategoriyani tanlaysiz. Keyin chekni ro'yxatga olish degan joyi va skaneri chiqadi. O'sha skaner orqali chekingizni shtrix kodini rasmga olasiz. Family ism, sharfingizni, telefon raqamingizni kiritganingizdan so'ng o'yin ishtirokchisiga aylanasiz. Bundan buyog'iga cheklarni yig'ib, o'yinda ishtirok etamiz. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi yutuqli chek o'yinlarini qamrovi maksimal darajada oshirildi. Jumladan o'yinda mamlakatimizning barcha iste'molchilari ishtirok etib, Chevrolet Nexia rusumli mashinaga ega bo'lishi mumkin hamda qimmatbaho sovg'alar sohibi bo'lishi mumkin. Xaridingiz uchun chek oling va Chevrolet Nexia 3 avtomobili sohibi bo'ling.